Всем приветик! Bugun sizlar bilan hammada uchraydigan mana shu porani qisqartiruvchi o'xot qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki juda ham polezno bo'lib, shu rakovinamni artib olay, shunga ham yozmanglar. Soatlarimizni yechib, yangi zakolkachalarimizni taqib, birinchi o'rlik makiyajimizni o'chirib olamiz. Tonalniy, pudra, rumyani yana nimadir ishlatganim uchun birinchi mitilarkada yuzimni tozalab. Shunaqa qilinglar. Aytgan ketma-ketlikda o'xot qilsalaringiz, ishoninglar, hech qachon qarimaydi. Mitilarkada yuzimizni tozalab, undan keyin mana shu tugagan penkamizni ozgina bo'lsa ham chiqarib, birinchi qo'limizda ko'pirtirib, keyin yuzimizni tozalab yuvamiz. Yuzimizni 1 minut davomida ishqalab yuvib, faqat salfetkada artamiz. Tish yuvish ham o'xotga kiradi. Insonni yoshini aytadigan narsasi bu ko'zlari bo'ladi. Shuning uchun ko'z krem har doim ishlatish esimizdan chiqmasin. Qaysi krem bittada effekt bermaydi. Hamma kremni ham nechadir kun qachab ishlatish kerak effektini ko'rish. Lekin bu krem ishoninglar, bitta surtganlaringizda srazu yuzlaringizga ta'sirini bildiradi. Srazu yuzlaringizga blesk berib, oynada yaltiratadi, chisirlatadi. Shuni evaziga botoks effekt beradi. Ko'z oldiga mumkin emas, lekin bo'yinlaringiz bilan ishlatsalaringiz massajni qilib bo'ladi. Asosiysi poralaringizni bir kundayoq sezilarli darajada qisqartiradi. Shu orada ko'p so'raladigan savolga javob bermoqchiman. Labim tabiiy hech qanaqa gel qilinmagan. Faqat chuqur namlantiradigan, yorilishiga qarshi uxudla qilaman. Uxudimni tugatib bunday qarasam, shu sochiq turgan ekanda, vidni buzib. Ha, endi shuncha videoni boshdan olmayman-ku. Bu kremlarni mana Agassi profilimdan topsalaringiz bo'ladi. Asosiysi yuzim oynada yaltiladi. Endi maza qilib uxlayman. Всем пока.